Qattasan? Voy, Mamatga aka, o'zim senga такой ovqat qilib beraman, ukam. Okajonim, assalomu alaykum. Voy, alaykum assalom. Keldingmi? Ha, bugun xavch ko'zingizdan ekanda. Ha, shunaqa bo'lib qoldi, Voy, ukam. zo'r Sen bo'libdi. olovni yoqib turgin. Ukam, yog'ni qizdirdingmi? Shundan kartoshkani sovorgin. Ukam, mana go'shtni ham solib qizartirgin, чётко qilib, qonmi? Voy jonim. Ukam, yaxshilab qizartirdingmi? Mana ham solginda, такой yengil qovurasan. Tushunsan? Zo'r bo'ladi. Ukam, mana ko'katlarni ham solginda, keyin chiroyli qilib dimlaysan, qonmi? Bo'ldi, bo'ldi. 1 soatdan keyin suzamiz. Qanaqa bo'pti, ukam? Zo'r chiqibdi. Ukam, shalla bo'lsalaring kafe mafelarda ovqatlanib yurasanlar. O, Toshkentda mandan yaxshi повар yo'q, ukam. Unaqa bo'lmalaring. O. Дальше больше плотный быка. Voy, assalomu alaykum. Voy, alaykum assalom, ukam. Shuni qara, jindillar oqishini. Voy, вообще kayf qilyapsiz a. U алкаш kayf qiladi, man kayf qilmayman. Qotib qopsiz-u. Axlat qotadi, man qotmayman, ukam. Oqib qopsiz-u. O, burun oqadi, братишка. Siz nima qilyapsiz unda? Man расслабиться qilyapman. Voy. Unaqa ko'p gapirmasdan bitta Red Bullga chiqib kel, сушняк bo'lib ketyapti-yu. Voy, men shundoq chiqib kelaman Red Bullga. Voy, допросить qilib olding-a o'zingga загадка ni, ukam. Bo'lmasam katta bolalarni topishmog'i, eshit. Labi labimda, ko'ti qo'limda, nima? Voy, ani kech soch saruvmi bilandingki? Voy, ukam, san вообще kazit qilib tashlayotgansan-u, san bilan разборка larga borib bo'lmas ekan. U piyla bo'ladi, ukam, labi labimda, ko'ti qo'limda, bundoq qilib ichib olasan. Voy, men Red Bullga chiqib kela qolay unda. Ukam, unaqa bo'lmalaring, o. Су үй жақта кезде су, су үй жақта кезде су, онда неге бәрі? Voy, assalomu alaykum. Voy, alaykum assalom, chayon, bormisan? Zo'rmisiz, Nima u yuraman. yo'q ketding, ukam, taxta qo'shig'iga o'xshab. Voy, yuribman, aka, nima qilib o'tiribsiz bu yerda? Ko'rmayapsanmi, qurt yeb o'tiribman, ukam. Voy, yo, mana shu qurtni eslagim kelmaydi-de. Nima bo'ldi? Kecha masjitimga butun qurt tiqilib qoldi-de. Masjidda nima qildim bilasizmi? Nima qilding? Voy, masjidni o'zida maydalab tashladim. Ukam, saniki tufding, a. Mani kuni balo yeb o'tiruvdim, mana shu qiltanog'i mana shu tomog'imga ko'ndalen turib qolsa bo'ladimi? Yo'q. Qarasam, делать нечего, ukam, nafas qaytib ketyapti. Qaytadi. Shunda tilimni orqaga qildimda, tilim bilan shuni ushlab olib tashladim. Yo'q. Voy, yo, olib qochasiz deysiz ham. U Qozog'istonda kelinlarni olib qochishadi. Men senga nima, ukam? Bilasanmi, qurt nima qiladi? Qimillaydi. U sandagi qurt u qimillaydi. Men mana qurtni aytyapman. Bu сушняк qiladi, ukam. Undan ko'ra bir sostonetga chiqib kelmaysanmi? Chanqoq ostiga zo'r ketadi-da. Voy, yo, men shundoq chiqib kelamanmi Sostonetga? Topishmoqni допросить qilib olding-a, ukam. Bo'lmasam eshit, katta bolalarni topishmog'idan. Oldidan keladi, orqadan uradi. Voy, yo, orqadan uradiganlarni topishmog'ini bermang. O'zi shundoq ham ko'payib ketishdi. O'shani aytyapman-da, ukam, ko'payib ketdi-yu, buni javobi radar bo'ladi. Bundan oldingdan keladi, orqadan uradi. Tushunyapsanmi? Men unda Sostonetga chiqib kela qolay unda. Ukam, unaqa Үй жақта кезде су. Voy, yo, Voy, alaykum assalom, chayon, nimaga? Tuzukmisan? I, voy, bu katta bolalarni напитка si-yu. Hozir oluvdim-da buni. Manga olgan ekansan-da. Men chanqadim. Bir talla shashlik yeganda братишка lar hidiga kayf qilgan ekan, ukam. Voy, men hozir hidiga kayf qilamanmi buni? Ichging kelyaptimi? Bo'lmasam katta bolalarni topishmog'i bor. Topa olsang ichasan, topa olmasang yana bitta Sibirga chiqib kelasan. Bo'ldi, men topaman men. Voy, topag'onsan-da. Topag'onman. Eshit bo'lmasam, ukam, osilib yotadi ham, tikka turadi ham, ishlaydi ham, to'xtaydi ham. Voy, bu точно anu mani xayolimdagi. Bu sani xayoling u точный ketib qopti. Bu soat bo'ladi. Devorda osilib yotadi ham, stolda tikka turadi ham, ishlaydi ham, to'xtaydi ham, ukam. Voy, yo, men unda Sibirga chiqib kela qolay unda. Ukam, unaqa bo'lmalaring, o. Voy, assalomu alaykum. Alaykum assalom, chayon, nimaga? Zo'rsiz. Endi salqin tushib qoldi, konsert-konsertga tushib, no bittani ko'rib olib, qattiq qolmaymiz kulib. Bo'ldi, o'zi bo'ladigani dizayn. Bo'ldi, bo'ldi, bo'lmasam dizayn bo'lsa dizayn. Bo'ldi, men unda ko'chaga chiqib qo'ldagilardan bilet olib kelay. Ukam, unaqa qo'lga o'rganib qolmalaring, ertaga uylansalaring qiyin bo'ladi, qo'lga qarab qolasan. Bizaga kassa tinch, ukam, teshikdan saniysan, tiqasan, biletni olib kayf qilasan. Aka, aytiketdan ham olsa bo'ladi-yu biletni. Ukam, aytiketdan uzoqdagilar, chetdagilar kelolmayotganlar olsa bo'ladi. Нашинский lar kassaga kelavergani yaxshi. San suv chiqib kela qol o'tishi. Shundoq chiqib kelamanmi suvga, topishmoq bermaysizmi? Ukam, topishmoqnichi konsertda beraman. Men Sibirga chiqib kela qolay unda. Ukam, unaqa bo'lmalaring. O.